Bacıgı salan PUBG'yi klasmadıları. Bu videoda kurtdurgan joyiz 3.1 sezonga tegishli. Ya'ni bugun biz 3.1 sezon yangiliklarini bilib olamiz va qachon chiqadi. Barchaga salom do'stlar. Biz bugungi videoni ham boshlab oldik. Ya'ni bugungi video 3.1 sezoni yangiliklari. Bu nima narsa ekan tushunmadim vashim. Ha, ko'rtdirgan bo'lsanglar hozir samolyotni animatsiyasi ham o'zgardi. Aytgancha, mash videoyimiz ham 1000 ta like yig'sa, mana shunday beta versiyani sizga qayerdan skashat qilishni o'rgataman. Do'stlar, vaqtlaringizni olmagan holda videoni tezlashtirib, o'tkazib yuborishga qaror qildim. Xullas, mana bu joy ko'rtdirgan bo'lsanglar, bu qanaqa joy tushunmadi. Bu qanaqa joy bo'ldi ekan? Biz borgan sari pastlab ketyapmiz. Bu ana eventni dodasi mana mashitdi. Ko'rsataman bu event, menimcha 1-1, ya'ni 1 kilometrga 1 kilometr, ya'ni boshqa eventlardan juda ham katta. Biz hozir o'shani kattaroq joyga tushamiz. Do'stlar, 3.1 sezon yangiliklarini davom etib ketamiz. Xullas, yangiliklar mana shundan iborat. Hozir mana bu yerda bomba bor. Mana shu bomba nimaligini bilasizmi? Bu bomba haqida hozir sizga tushuntiraman. Xullas o'rtoqlar, hozir biz videoni jiddiy tezlashtirib o'ramiz. Ket, mana bu yerda bitta narsa topib oldim. Bu narsani men popkadan ochib qarasam, uni ishlata olmadim, lekin mana bunday narsa bor ekan. Bu narsa nimaligini bilsam, kartada katta sandiq borligini ko'rsatib berar ekan. O'sha joyga borib, sandiqlarni ochib kela olasizlar bemalol. Lekin dushmaningiz bo'lishi ham mumkin. Keyin biz eventdagi mana shu sentrga kelsak, kimda sandiq ochib qo'yibdi? Mana bunday narsalarni oldik, ko'rgan bo'lsanglar. Bu yerda birinchi popkani ochib qarasam, tepada bitta narsa turibdi. Bu nima desam, bu mani jonim ekan. Ya'ni o'lsam yana bir marta qaytib tushishim. Demak, shunda bu o'yinda ham 3 marta tirilamanmi? Qo'yaveramiz. Keyingisi mana bunday teleport. Ko'rdingizmi nima qilganimni? Ya'ni uzoq belgilaysizlar-da. Mana shunday qilib uzoqqa belgilab turib, bossanglar o'shani oldiga borasizlar. Afsuski men bora olmadim, sababi u devorga taqalib qopti. To'g'risini aytsam, bu teleport menga yoqdi. Sababi dushmaningizni orqasiga aylanib o'tishda ham juda ham kerakli narsa ekan. Xullas, tushungandirsizlar, mana shunday teleport qilaverasizlar. Keyin bu narsa nima ekan deb keldim de. Ha, to'g'ri, bu pastga tushadigan narsa. Mana bunday qilib. To'g'risini aytaman, nimaga yer tashqari ko'rinmayapti desam, bu beta versiyada hali uncha rivojlanmadi. Lekin albatta haqiqiy o'yinda sizlar yerni tiniq ko'ra olasizlar. Boyagi tillarang granatamiz esingizdami? O'shani men botga qaning otib ko'richi dedim, lekin sekund chiqmadi. Va otsam, mana bunday narsa chiqdi. Tashlab qaranglar, buni ichidan bot qochib ketmadi. Ya'ni raqsga tushyapti, lekin bizni ota olmaydi. Lekin u o'ldi. To'g'risini aytsam, bu narsani o'zimga tashab ko'rdim. Lekin nima bo'lganini qarasam, o'zim ichidan chiqib keta oldim. Demak, buni yana qanaqadir sirlari bor. Uni xudo xolasa mart oyida keladigan sezonda o'zingizlar tushunib olasizlar. Do'stlar, keyingisi. Keyin biz mana bunday joyni topdik. Ya'ni kartada bu kichkina uy rasmi ko'rsatgan. Ya'ni menimcha bu mini event. Ya'ni bilasizlar, PUBG Mobile har bitta joyda kichkina event bo'ladi. Bu joyga kamdan-kam odam tushsa kerak. Men bu yoqqa kelib ovqatlandim. Va turdim de, tepaga chiqsam mana bunday narsa bor ekan. Yashlab qarab turing. Mana mashinasi. Ko'rinmas. Lekin o'yinda xudo xolasa ko'rinishi mumkin. Hozir bu yerda ko'rinmayapti. Uni nima ekan deb bosdim de va yerga otdim. Qarasam u gilama ekan. Biz keyin pachinki tomon uchishda davom etdik. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu tezlik, ya'ni tepalikka ko'tarilish yonida rullar rasmi turibdi. Bu nima ekan deb qiziqsam, bu tepalikka ko'tarilarkan. Men ko'tarilgim kelmadi va pachinki tomon keldim va ko'zim mana bunday joyga tushdi. To'g'risini aytsam, tepalikdan sakrab o'rganim uchunmi jonim chakildi. Undoq keldimda va nimadir bosdim va 9 sekund kuy chaldi. Siz ham bu nima narsaga qiziqyapsizmi? Ha, to'g'ri, bu PUBG Mobile'ning 9 yilligi munosabati bilan qilingan narsa. Qarang, sizga sovg'a ham berar ekan. Eng keraklisi 4 6 24 dollar bilan. To'g'risini aytsam, hozir uncha
Yaxşamda aytmagan uchun faqat turizm oltini o'zini topdim. O'qlar esa yo'q qoldi. Keyingisi, Gatkadan chaproq joylashgan joyda mana shunday joy bor ekan. Nima ekan bu deb ichiga tushsam, ichida qandaydir suv bor edi. O'zingiz ko'ring. Mana. Lekin o'yinda bu narsa hozir yo'q edi-ku. Ha, bu ham yangi qo'shiladigan narsa ekan. Menimcha bu sizlar otish olmaysizlar. Faqatgina narsani terib chiqib ketasizlar. Menga bu o'yinni yana bitta gilam yoqqan tarafi, endi bemalol tomga chiqa olamiz. To'g'ri, boshqa paytdan chiqa olardik, uchadigan yordamida. Lekin endi gilamda chiqamiz. Xullas, bu videoni biz cho'zib o'tirmagan holda 6 minutda tugatdik. Xullas, ko'rgan bo'lsanglar, mana shu bazani 3.1 sezon, ya'ni martda keladi. Qanaqadir yana o'zgarishlar bor mana shu joyda, lekin biz hali hamon o'rganmoqdamiz. Sog' bo'linglar. Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bo'pti.